Ikki xil rangdagi 6 ta bokal hamda bitta grafindan tashkil topgan ushbu komplektimizni oldingi narxi 130 ming so'mdan bo'lsa, endilikda siz ularni 110 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Ikki xil modeldagi ushbu tuzdonlarimiz oldingi narxi 65 ming so'mdan sotilgan bo'lsa, ushbu modelni 45 ming so'mdan va mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan modellarni 55 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Komplektda 6 talik bo'lgan original йодовый bokallarimizning oldingi narxi 65 ming so'mdan bo'lsa, endilikda siz ularni 55 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Ramazonda yaqinlaringizni xursand qilish uchun shunaqa chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan bokallarimizni endilikda 15 ming so'mdan emas, 12 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Shuningdek, Nozinur Shop do'koni korxonalar bilan ham hamkorlikda ish faoliyatini boshladi. Endilikda siz bemalol pul ko'chirish yo'li orqali xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Ushbu aksiyamiz 1 fevraldan 5 fevral sanasiga qadar davom etadi. Tovarlarimiz soni chegaralangan, xarid qilishga ulgurib qoling. Bizning manzilimiz Madaniyat chorrahadan Titanik заправка ga borish yo'lida 500 metr yo'l yoqasida joylashgan.